Mana, aziz do'stlar, 60 tani yuklaverdik. Xudo xohlasa, mana Toshkentga nasib bo'lsa ketadi. Oltita katta partiya, 220lik partalari. O'tgan yili qilib bergan ekanmiz ularga, 240 ta qilib berganmiz. Boshqa yonidagi mahallalar ko'rib, keyin o'sha ma'qul kelib haligi qildi, заказ qiluvdi. O'shani 60 tani xudo xohlasa mana jo'naymiz. Jo'naymiz. Soat ertalab vaqtli jo'naladi. Mana kimga kerak bo'lsa, bexijolat aytaverasizlar, bemalol telefon qilsalaring, aloqaga chiqsalaring. Telegramlarimiz bor, telefon nomerlarimiz 94lik 680 38 77 ga bemalol telefon qilaverasizlar. Agar ko'proq yana заказ bo'ladigan bo'lsa, biz Isuzularda jo'natamiz. Va 50 ta, 60 tani, 80 tani ham Lavoga yuklab jo'natamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni manzil Namangan viloyati, Pop tumani, G'urumsaroy degan joyda. Popni Patri desa hamma biladi. Mana hozir bu tomon Toshkentdan kelishyapti, mana bu tomon Namangan, Andijon ketishadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.